barchaga assalomu alaykum bugungi videoyimizda biz o'tgan darsda gapirib o'tgan barcha materiallarimizni endi qanday qilib o'qish kerak qanday ketma ketlikda o'qish kerak va ularga qancha muddat talab qiladi shular haqida gaplashib cho'tamiz yoki umumiy qilib aytganda imtihon jarayonini imtihonga tayyorgarlik oxiri shu yuqoridagi materiallarni tugatgan talaba imtihonga tayyorligini qanday bilsa bo'ladi qanday testlarda ishlash kerak va ulardan natijalari qanday chiqsa imtihonga registratsiya qilsa bo'ladimi shu haqida batafsil gaplashib o'tamiz Demek biz boshladik study plan for step one ya'ni step bir imtihoni uchun qanday tayyorgarlik ko'rish kerak va ana shu o'qiladigan manbalarni qanday tartibla o'qish kerak qanday qilib bo'lib kunlarga oylarga haftalarga o'qisa rejasi bormi buni plani bormi ana endi mana shu videoda hozir gaplashib chiqamiz bu videoni boshlashimdan oldin yana bir narsani aytib o'tishim kerakki bu videodagi hamma ma'lumotlar a, hamma tajribalar o'zimizni boshimizdan o'tgan ya'ni qilsa bo'ladigan uddalasa bo'ladigan narsalar biz oldingi videolarda ham aytib o'tdik ya'ni u imtihoniga bemalol bir yildan bir yarim yilgacha orasida tayyorgarlik qilsa bo'ladi lekin talabani o'zini individual xususiyatlariga ko'ra bu muddatni qisqartirishga qodir ham bo'lishi mumkin ya'ni bir yilda hatto o'n oyga sakkiz oyga ham tushirib tayyorgarlik qilsa bo'ladi yoki dangasalik qilib boshqa faktorlar hisobiga bu bir yarim yil ikki yilgacha cho'zilib ketishi ham mumkin ya'ni biz uh, bu videoda maksimal uh, qilsa bo'ladigan uddalasa bo'ladigan qilib tanlab chiqdik demak hozir ko'rib chiqamiz Ha, demak avvalgi videolarda biz aytib o'tdikki uh, manbalarini ya'ni Step 1 imtihoniga tayyorgarlik ko'radigan manbalarni ikkita asosiy manbaga bo'lib o'rgandik birinchisi asosiy manbalar bulardan birinchisi mana bu First Aid kitobimiz ko'rishlaring mumkin bu first Aidni mana bu yerda 2023 yilgi holati ya'ni hozirgi paytdagi eng yangi kitob 2023 ming hisoblanadi yani 24 yildan boshlab buni asosan mart aprel oylarigacha yoki undan ham ertaroq fevral oyida buni 24 yil varianti chiqadi va ichidagi ortiqcha qismi olib tashlanadi yoki yangiliklar bo'lsa qo'shiladi ikkinchi asosiy manbamiz bu BNB videolari ya'ni bors and bns undan oldingi videoda bu haqida to'liqroq ma'lumot berganmiz va uchinchisi bu patologiya kitobimiz ya'ni o'sha patoma hamma yaxshi biladigan patologiyani qisqart qilib lo'nda lo'nda qilib berilgan kitob hisoblanadi va skei bu faqatgina bizga kerak bo'ladigan mikrobiologiya qismi skejda mikrobiologiya yodlash uchun ham juda ham oson multfilm shaklida tushuntirilgan va mana shularda o'rgangan bilimimizni eng yaxshi mustahkamlovchi manba bu yuword hisoblanadi yuworddai keyslarni yechgan bola yuworni qanaqa zo'rligini qan qanday qanday effekt berishligini ham juda yaxshi biladi ya'ni biz keyingi videolarda o'zi keys nima degan savolga ham javob beramiz keyslardan bittasini namuna sifatida ko'rsatamiz o'zlaring keysga baho berasizlar uh, ya'ni o'qigan bilimimizni qanday mustahkamlay olishligimizni ularni qanday effekti borligini ana shunda bemalol tushunib ol, olsa bo'ladi endigi slaydimizda biz qo'shimcha uh, manbalar haqida gaplashib o'tamiz qo'shimcha manbalar uh, yuqoridagi to'rtta asosiy manbani o'qish mobaynida tushunmay qolgan joylarimiz bo'lishi mumkin yoki yanada to'liqroq jarayonni tasavvur qilishimiz uchun yordam beradigan mana yor shu qo'shimcha nomalardan foydalansak bo'lardi bulardan birinchisi mana bu ninja nerd videolari ya'ni buni youtubeda hamma biladi ya'ni tibbiyot sohasiga kirgan inglizcha video ko'rib ko'rgan jamiki talaba bilsa kerak ya'ni doskaga yozib shunaqangi chiroyli tasavvur qildirib tushuntirib beradi bemalol bitta patologik holatmi yoki biror bir mexanizmli jarayonmi barcha barchasini tushunishimizga osongina yordam beradi yuqorida first aidda yoki bmmida tushunmadikmi qo'shimcha manbalardan foydalanishimiz mumkin biz oldingi videoda aytib o'tdik organlar sistemasini boshlashdan oldin avvalo embriologiyani o'qib olishni tavsiya qildik embriologiya mana shu high yeld e, dudekt kitobi embriologiyasi judayam yaxshi tushuntirilgan ya'ni dastlabki organlarh sistemasiga kirayotgan bola uchun effekti anchagina yaxshi bo'ladi anatomiyaga kelsak anatomiya e, bu bolani o'zini individual holatiga bog'liq ya'ni anatomik bazasi yaxshi bo'lsa bemalol o'rganlarh sistemasini boshlash tavsiya qilinadi a lekin anatomiya jihatdan 0, tasavvur deyarli 0 bo'lsa undan oldin mana bu Gross gros anatmi kitobini o'qib olish kerak anchagina anatomiya haqida umumiy tasavvur paydo bo'ladi klinik anatomiya oddiy normal anatomiya hammasini qo'shib gross anatimik kitobi yaratilgan ya'ni ichida klinikasi bilan birga keladi keyingi manbalarimizdan bittasi mana yu sismli arix ya'ni yuismli arix bu arix saytini ham ko'pchilik biladi ya'ni briklardan iborat ya'ni yozma matn shaklidagi Uh, har bitta mavzuga matn shaklida berilgan o'rtacha o'n besh yigirma minut mobaynida o'qib tugatsa bo'ladigan matnli uh, sayt ya'ni platforma qilingan buni ichiga kirsanglar rasmlari first aid kitobidagi rasmlar bilan bir xil chiroyli tanlangan oson tushuntirilgan va qolgan manbularga nisbatan alis uh, talabaga oson tushunarli tilda yozilgan haligi qiyin akademik so'zlardan yoki boshqa jumlalardan foydalanmaydi ya'ni bemalol o'rtacha darajadagi ingliz tili biladigan talaba ham tushunsa oladi buni va undan keyingi o'rinda turadigani bu os mojis hisoblanadi os mojis ham videolarini ko'pchilik ko'rgan buni ko'p jamoalar o'zbekchaga tarjima ham qilgan videolarini ana shu multfilm shaklida animatsiya shaklida osongina tushuntiradi videolari ham qisqa qisqa yetti o'n minut bo'ladi ya'ni vizual xotira bilan ko'z ko'rib ko'p jarayonlarni umuman patogenezini mexanizmni jarayonlarni osongina tushunib olish mumkin va keyingi manbamiz man, man, bu shark science ya'ni shark sienceda youtubeda hammalaring yaxshi bilasizlar ayniqsa farmakologiya va bioximiyada o'qilayotgan joyda umumiy farmakologiya va umuman organlash sistemasidagi farmakologiyaga yetganda anchagina yordam beruvchi bazalar mavjud undan keyingi o'rinda bu biostatikada oxir o'qiladigan organlash sistemasidan keyin biostatika epidemiologiya fanlari o'qiladi mana shunda bizga yordam beradigan first aid bmb videolarini ko'rib tushunmay qolsak mana shu rendi nail deb nomlangan insonni youtubed mana shu videolari yani. chiqarilgan qisqa qisqa bir minut ikki minut o'n minutgacha videolari bor osongina har bitta keyslarni tushuntirib beradi bu asosan bitta keysni qo'yib olib tahlil qilib shu keysni tushuntirib beradi lekin ana shu keysni o'rganish mobaynida biz boshqa narsalarni ham yecha oladigan qobiliyatga ega bo'lamiz ya'ni o'sha biostatika fani uchun mana shu youtubedagi videolar tavsiya qilinadi bular qo'shimcha manbalar hisoblanadi endigi slaydimizda e, biz mana shu o'rganilayotgan fanlarni qaysi uh, materiallardan foydalanish kerak va o'rtacha qancha muddatda o'qib tugatsa bo'ladi shunday qilib bo'lib chiqdi ya'ni birinchi mana bu slaydda sabjektlar haqida gaplashamiz ya'ni subjekt ways degani fanlar miqyosida ketadi ya'ni birinchisi serulular biologiya va genetika biokimiya immunologiya mikrobiologiya umumiy patologiya umumiy farmakologiya embriologiya va um, anatomiyada tugatadi hozir mana shularni qanday o'qish kerak va qancha muddatda tugatsa tü bo'ladi shularni gaplashib chiqamiz ya'ni birinchi osimligga kirib kelayotgan bola hech qanday meditsina bazasi bo'lmasa lekin maktab darslarida o'sha kimyo biologiya fanlarini yaxshigina o'qigan bo'lsa unda hujayra biologiyasi va genetika fanidan boshlash tavsiya qilinadi chunki bu fanlar maktab bilan uzviy bog'liq ya'ni hujayra biologiyasida yana shu organoidlar endi organoidlarni ham chuqurlashtirilgan holat, ya'ni misol uchun yadro mitoxondriya, biz maktab darslarida oddiy o'rgangan bo'lsak selyor e, biologida Yani, ham ichkariroqqa kiradi buni mexanizmlari ya'ni bu organoidni yana boshqacha xususiyatlari ya'ni dnk -e rnk sintezlari bo'ladi ya'ni molekulyar biologiya shu hujayra biologiyasi ichida ketadi dnk -e rnk oqsil sintezida ulari bog'liq patologiyalar kasalliklar qanaqa bo'ladi ya'ni maktab darslikdan bir pog'ona balandga o'xshaganligi uchun bemalol bola tushunib tasavvur qila oladi genetika fani ham xuddi shunaqa maktab darsligda o'rganganimiz o'sha qanday genetika bo'lsa xuddi shunday faqatgina unga patologik holatlar qo'shimcha kasalliklar qo'shib qo'yilgan bo'ladi shuning uchun birinchi fan sifatida shuni tavsiya qilamiz endi materiallarga kelsak bunga ortiqcha material kerak emas ya'ni first aid kitobi manbalarida o'zi bola o'qib bemalol tushuna olsa first o'zi yetadi agar first statedan tushunarsiz joylar chiqib qolsa bmb videolarini ko'rish tavsiya qilamiz bmb videolari ham yaxshi qilib tushib yaxshi tushuntirilgan bemalol chizib tushuntirilgan ya'ni keysa tushadigan joylari yani, ham bor a endi oxirgisiga bu first aid degan a ham bham tugatgandan keyin albatta har doim yuword keyslari esdan chiqmaslik kerak ya'ni oldin ham aytdik bir sistemani tugatib ikkinchisiga shoshqaloqlik qilib o'tib ketish kerak emas sababi bu keysini oxirda yechaman hamma yo'qda o'qib olaman birinchi deyilgan fikr bu xato fikr ham, chunki tajribamizdan ham o'tgan u narsa bu yo'lni tavsiya qilmaymiz va o'rtacha hujayra biologiyasi va genetika fani uchun ikki uch haftani biz aytamiz endi shu yerda aytib o'tishim kerakki ikki uch hafta qanday haftada uch kun o'qiydimi u haftada ikki kunmi degan savollar bo'lishi mumkin biz imtihoniga tayyorgarlikda регулярныйa doimiy intizomda qo'yishni birinchi o'ringa qo'yamiz nimaga kunda no, jicha icha dars qilish kerak lekin har doim dars qilish kerak bir kun ko'pgina dars qilib ertasi kuni dam olish yaxshi narsa natija bermaydi bu yerda mana ikki uch hafta dedik o'rtacha o'sha o'n besh yigirma kunni orasida bo'ladi kuniga misol uchun bittadan video yoki first firstadan bir betda ma'lumot o'qib qandaydir bo'lim bo'lim qilib o'zi o'qib keyslar bilan birga ketsa bemalol uch hafta yigirma kunda hammasini tugata oladi ya'ni bu biz aytayotgan study plan har kunligini intizom qilib o'qiydigan insonga tegishli ya'ni haftada uch kun haftada ikki kun shug'ullanadigan insonlar bu biz aytayotgan plan bilan natijasiga -e, o'zini maqsadiga erisha olmaydi demak ikkinchi fanimiz bu bioximiya fanimiz endi mana shu yerda aytib o'taman bizga bu planimiz faqatgina nol bola uchun hali hech qanday fanni o'qimagan hammasini bir boshdan boshlayotgan bola uchun tegishli biz tabiatda bilamizki hayotda ko'p talabalar kurslarga kiradi misol uchun bioximiya kursi farmakologiya kursi immunologiya kurslari yoki boshqa organ sistemalar kurslariga kirishgan man demoqchimanki hammasini qandaydir tibbiyotdan bazasi bor Bir adam, bir adam lekin, Anaşılar, bu yani, u bu buyog'idan bo'lsa ham lekin tibbiyotdan mazzasi bor ana shular bu prosesna yana yam tezlashtirib berishi mumkin ya'ni oldin beoxiмiyani o'qigan bo'lsa farmakologiyani o'qigan bo'lsa endi u talabaga bu fanlarda ortiqcha vaqtini ushlamaydi tez tez o'qib o'rganadi shu yuumli sistemasini ichidagi yangiliklarni o'rganadi va keyingi fanga o'tib ketishi mumkin bu ham an, ana shu biz belgilagan bir bir, bir yarim yil muddatni anchagina qisqartirib beradi bioximiya fani uchun bo'lsa mana first aid ma'lumotlari bmb videolari va word klarni yechish kerak ya'ni tartib xuddi shunday bo'ladi aiddagi ma'lumotlar asosiy bular yodlanadi undan keyin b videolari ko'rib o'rganiladi va you word keyslarga tushiadi mana shu joyda beхимияada tushunarsizlik yoki boshqa holatlar bo'lib qolsa bemalol youtubedan kirsa behim kontentlar juda ham ko'p hozir o'zbekcha kontentlar ham ko'payib ketyapti chunki hamma kanal yoki faoliyat boshlaganda o'zi ishini beхимиyadan boshlayapti ya'ni beximiyani hamma biladi deyarli o'qib ham qo'ygan shuning uchun bu fanni o'rtacha ikki hafta dedik yuor ham e, keyslari bir yuz ellik bir yuz oltmishta atrofida o'sha beximiyadan keyslari mavjud bemalol beximiyani o'qib o'rganib keyslarni ham yechib ikki hafta mobaynida o'zlashtirsa bo'ladi bu imkoni bor narsa navbatdagi fanimiz bo'lsa bu immunologiya fani bo'ladi immunologiya fani bu asosiy ya'ni bizni e, dastlabki mikrobiologiya umumiy patologiya ya'ni organlar sistemasini kirib ochib beruvchi kalit fani hisoblanadi ya'ni immunologiyani bulardan oldin o'qib olish kerak e, bioximiyani bo'lsa immunologiyadan oldin o'qish kerak chunki mana bu bioximiya bu bo'lsa immunologiyani kaliti hisoblanadi immunologiyani o'qish uchun bizga first aid ma'lumotlari yetadi first aid ma'lumotlarini tushunishimiz uchun bm videolarini ko'rib ketish kerak ya'ni o'qish taktikasi qanday bo'ladi birinchi o'sha dan bitta -e video ko'riladi o'sha ko'rilayotgan mavzuda mavzudi dan topib o'qiladi forst dan topib o'qiladi bmb ikkinchi video uchinchi video bo'ladi oxiri o'sha bmb videolar tugaydi va forsta qolib ketgan joylari bo'lishi mumkin yangi narsalar qo'shilgan bo'lishi mumkin Bu narsani fors o'zidan o'qib uh, o'rganib olinadi agar unda tushunarsizlik holat bo'lsa YouTube dan yozib ko'rishlaring mumkin bo'ladi qo'shimcha videolar juda ham ko'p lekin mana shu joyda sizlarga yana bir narsani tavsiya qilamiz bu yerda arix relari ya'ni arix platformasidagi mavzular ham yani uzunmuz, immunologi, yani so, ahırda, karami, Ortaca, immunologiyada juda ham chiroyli qilib ochib berilgan ya'ni shaxsan o'zimiz immunologiyani arixdan har bir b o'qib chiqqanmiz ham toza tushuntirilgan shuning uchun buni tavsiya beramiz va oxirida umumiy ma'lumotlarni tugatgandan keyin uos esdan chiqarmay ishlash kerak o'rtacha immunologiyada ham 130-150 atrofida keys bor ya'ni kuniga 20 tadan yoki o'n beshtadan регулyр keys qo'yib olgan taqdirimizda ham uch haftamiz juda ham mana yigirma kunni o'z ichiga oladi bemalol immunologiyani tugatsa bo'ladi ya'ni dastlab o'sha yigirma kunda o'n kun o'n besh kun orasida nazariy qism tugatilsa va oxirgi bir haftalik jarayonda faqatgina keysicha bemalol immunologiyani tugatsa bo'ladi navbatdagi fanimiz bu mikrobiologiya mikrobiologiya fani ham yuqoridagi fanlarga nisbatan ancha qiyinroq chunki nimaga qiyin desa oldingi videolarda ham aytib o'tdik mikrobiologiya yodlashda qiyin mana shu o'rtacha qirqta ellikta atrofida bakteriya zamburug' bor virus bor parazitlar bor ya'ni har birini alohida alohida xususiyatlari o'ziga xos xususiyatlari keltirib chiqaradigan kasalliklari ya'ni bitta bakteriya uchun kamida oltitadan o'sha xususiyati bo'ladi endi har birini bir biridan ajratib olish kerak bu uchun eng zo'r eng zo'r manba bu skeg bo'ladi oldingi videolarda ham aytib o'tdik skeji o'zini multfilm tarzda qilib tushuntirilgan no qilib yodlashga oson asosan vizual xotira bilan bola ko'radi va esda saqlab qoladi keyinchalik o'sha bakteriyani keysni chekkanda ana shu multfilmni eslab turib bemalol yechsa bo'ladi mikrobiologiya fanlari uchun o'sha first va o'shastv ikkalasini ko'rsa yetadi ortiqcha manba shart emas va oxirida albatta yuokslarni ko'rish kerak bitta qo'ymasdan hammasini keys bilan o'rganib chunki first aid olinmagan ma'lumotlarni yword keyslari ham chuqurlashtirib mexanizmlashtirib patogenezlargacha ochib bergan holatda boshqa kasalliklardan differensial diagnostika qilib bir biridan farqlashni o'rgatgan holatda juda ham chiroyli ochib beradi o'rtacha mikrobiologiya fani uchun olti sakkiz oy yetadi deb aytdik nimaga maksimum ikki oy deb hisoblayapmiz mana ikki oyda mana mikrobiologiyani o'rtacha skgdan ko'rsa ham yuztadan bir yuz yigirmata atrofida video bor endi kuniga 3 ta yoki 4 tadan video ko'rgan taqdirda ham bemalol 25 kun 30 kun atrofida hamma videosini tugatib bo'ladi va o'sha oxirgi qolgan 1 oy 15 kun vaqt orasida yuvor yorani ko'rib chiqsa bo'laveradi ya'ni bu yerda regularlikni yo'qotmaslik kerak Schedule kuniga 1 kun 6 ta, 10 ta ko'rib olib ertasi kuni dam olish emas kuniga 3 ta, 4 ta qilib regular har kuni ko'rib ketish tavsiya qilinadi ya'ni skeg o'zi bitta videosi o'rtacha 6 minut 10 minutgacha bo'lishi mumkin bemalol bir kunda to'rtta beshtani ko'rsa bo'ladi ya'ni mikrobiologiya fanini olti haftadan sakkiz haftagacha bemalol tugatsa bo'ladi keyingi fanlarimiz bu umumiy patologiya umumiy farmakologiya fanlari ya'ni umumiy patologiya fani deyarli uncha vaqt olmaydi sababi umumiy patologiya asli uch qismdan iborat ya'ni birinchisi patologiyaga kirish ya'ni patologiya o'zi nima patologik terminologiya haqida o'rgatadi va undan keyingisi yallig'lanish e, yallig'lanish haqida immunologiyada deyarli barcha tushunchani olib bolinadi sitakinlar nima yallig'lanish hujayralari nima yallig'lanish bosqichlari deyarli immunologiyada ma'lumotga ega bo'lgan bola patologiyada umuman qiynalmaydi va general patologiyada yana o'smalarni kelib chiqishi neoplaziya qanday paydo bo'ladi shunaqa narsalarni o'rganadi bu juda yam katta vaqt olmaydi o'rtacha mana first ham shu yani kichkinagina qisqagina bo'ladi patoma kitobni dastlabki boshi qismi umumiy patologiya uchun kerak keyingi patologiyalar organlar sistemasiga o'tib sistemasi, sistemasi, ketgan patologiya bu organlar sistemasida o'qiladi shuning uchun patomani bu qismini tegmaymiz va first va patomani umumiy qismini o'qib bo'lganimizdan keyin yklari ko'riladi o'rtacha orta patologiyada umumiy patologiya uchun y qirqta yoki ellikta keys bor xolos hammasini zo'r qilib tugatsa bo'ladi buni o'rtacha mana birvqbir hafta vaqtni o'z ichiga oladi deb belgiladik ya'ni bir haftada bola bemalol o'zlashtira oladi va keyingi navbatdagi fanimiz bu general farmakologiya ya'ni umumiy farmakologiya bunda ham farmakologiyani umumiy qismi ya'ni dorini dastlabki farmakokinetikasi, farmakodinamikasi, uni ta'sir etishi yoki oddiy oddiy uh, dorini klerensi qonda aylanib chiqib ketishi ya'ni umumiy bo'lgan xususiyatlar o'rganiladi-da, xususiy uh, farmakologiyaga tegilmaydi ya'ni yurak qon tomir sistemasi buyrak nafas chiqarish ulardagi farmakologiyasini organlar sistemasida qo'shib o'rganiladi bunda ham first aiddagi umumiy farmakologiya ma'lumotlari va asosan mana shar ss videolarni ham ko'rsanglar bo'ladi va yana tavsiya sifatida alix ham umumiy farmakologiya uchun juda judayam yaxshi qilib berilgan va oxiri bunda ham yuwo keyslarni yechish esdan chiqmasligi kerak yuor lar ham unaqa ko'p emas shu patologiyaga o'xshagan qirqta yoki ellikta keys bo'ladi bunga ham bemalol bir hafta vaqt sarflab umumiy patologiya va umumiy farmakologiyani jami ikki haftada bemalol tugatsa bo'ladi keyingi fanimiz bu embriologiya fani embriologiya fanini oldingi videolarda ham aytib o'tdik ya'ni organlar sistemasiga tushishdan oldin o'qib o'rganib bo'lsak anchagina bizga yordam beradi bu fanni asosiy manbasi mana for tat ma'lumotlar ya'ni forstat endi qanday o'rganamiz har bir organlar sistemasini ochamizda birinchi qismi emriologiyadan boshlanadi ana shu ma'lumotlarni o'qiymiz agar yaxshi tushunmasak mana bu yerda high yield yi dude deb yozib qo'yganmiz yuqorida rasmni ham tanishtirdik ana shu kitobni ochib o'qisak ketma ket orgilar sistemasi bo'yicha dastlabavval umumiy embriologiya haqida tushuncha berib ketgan ya'ni to'g'ridan to'g'ri orgalar sistemasi embriologiya tushunadigan oldin umumiy embriologiya bo'limini o'rganib olish anchagina bizga tasavvurga yordam beradi va uormumkin embriologiyadan hammasini tugatib har bitta orgalarh sistemasini yani ham ord case'lari bor va umumiy embriologiyani ham keyslari bor o'rtacha embriologiya uchun mana 3-4 hafta ya'ni maksimal 1 oy muddat ketadi agar lekin biz buni yaxshi o'rganib oladigan bo'lsak keyinchalik o'lash sistemasida ortiqcha biz vaqtimizi o'shamaydi. keyingi fanimiz ham anatomiya fani anatomiyani yuqorida aytib o'tdik ana shu bazasi bor bola uchun yuword bilan first aid ma'lumotlar yetadi lekin anatomiya haqida umuman tushunchasi yo'q bo'lgan bolalar uchun bo'lsa Gross anatomiya kitobini tavsiya qilamiz ya'ni bu kitobda ham normal anatomiyasi ham klinik anatomiyasi ikkalasi qo'shib berilgan yani ketma ket o'qib ketadi kasalliklari e, patologiyalarini ham shuncha olib ketadi va buni o'rtacha to'rt hafta mobaynida bemalol umumiy anatomiyani e, keysini ham tugatsa bo'ladi ishlab mana shu e, yerda yana takrorlab o'taman bu berilayotgan gaplar aytilayotgan gaplar berilayotgan haftalar doimiy intizomini ushlaydigan şey o'zi regуlyar o'qiy oladigan xoh komanda bilan o'qisin xoh o'zi yakka s qilsin hammasi регуlyar etiladiganlar uchun orada yarimini o'qib tashlab qo'yilib keyin bu muddat uzayib ketishi ham mumkin yoki agar o'zini irodasi kuchli bo'lsa bu muddatlarni yana ham qisqartira olish qobiliyatiga ega bo'ladi ya'ni umumiy qilib aytganda mana shu subjektlar общий fanlarimiz mana shu qatorda hammasini eng maksimalini qo'shib chiqqanimizda sakkiz hafta to'rt haftalarda olib besh olti oyni o'z ichiga olyapti ya'ni yarim yil mobaynida bemalol mana shuncha fanni tugatib o'zlashtirsa bo'ladi bundan keyin esa organlar sistemasiga tushsa bo'ladi endigi slaydimizda biz organlar sistemasini qanday o'qish haqida gaplashib chiqamiz organlar sistemasini ketma ketligi mana bunday ketadi birinchi bo'lib kardiovyar sistema ya'ni yurak qon tomir sistemasi undan keyin endokrinologiya undan keyin mana gastrointestinal, ya'ni ovqat hazm qilish organlari sistemasi undan keyin gematologiya onkologiya va muskuoal va dermatologiya va bu yerda eng qiyinidan biri neyrologiya va sezgi organlari va psixiatriya fani buyrak reproduktiv a'zolar va nafas chiqaruv va bu yerda oxirida aytib o'tdik ham biostatika etikas bu bizni deontologiya fanimizga to'g'ri keladi mana shu fanlarni eng oxirida o'rganish tavsiya qilinadi demak kardiovasikulyar sistema uchun manbalar bular deyarli hamma hammasi uchun ketadigan manbalar bular first date kitobi first tatda agar 23 uchinchi yili hozir bo'lsa bu videoni sizlar keyinchalik ko'radigan bo'lsanglar 24 to'rtinchi yildagi variant chiqishi mumkin ana shunda eng yangi manbadan foydalaninglar undan keyin har biri uchun mana bmb videolari tavsiya qilinadi agar bmb videolari bu yerda mana psixiatriya fanida sal qiyinchilik tug'dirishi mumkin neyrologiyada qiyinchilik tug'dirishi mumkin sababi neyrologiyada rasm bilan tushungan afzal ya'ni qo'shimcha google manbalari yoki boshqa manbalar ham kerak bo'ladi shunda bnb dan boshqa narsalarga ham o'tib ko'rsanglar bo'laveradi ya'ni o'zlaring qidiruvchanlik qilib googledan yoki youtubedan qidirib tushuncharni kengroq qilib olsanglar bo'ladi va oxirida mana bu joyda biostatika fanida bmbni ko'rsanglar ham bo'ladi bnb materiallari ham bor va end videolarini ko'rsanglar ham bo'ladi va uchinchi asosiy manbamiz bu patoma ya'ni har bir organlar sistemasini o'qiymiz va patoma har bittasi kerak bo'ladi faqatgina mana psixiatriyada patoma yo'q va mana bu biostatika etikada bo'lsa patoma yo'q qolgan hamma orgilar sistemasini xususiy patologiyasi mana shu kitobda mavjud ochib o'qishimiz kerak va mana shu yerda aytib o'tishim kerak oxirgi oh, eng asosiy manba bu yuvord ya'ni yuwort keyslarini kardiovaskular sistemani tugatib turib endokringa o'tishdan oldin avval mana shu kardiovaar sistemada to'rt yuz ellikka yaqin keys bor hamma hammasini ko'rib tushunib mag'zini chaqib yaxshi bo'lgandan keyin umuman muammo qolmagandan keyin keyingi bo'limga o'tish talab qilinadi chunki agar biz biz o'zimizni tajribamizdan ham o'tgan kardiovailar sistemani birinchi tugatib olib ya'ni u keyslar shunaqa narsaki faqatgina yurak qon tomir sistemasiga bog'liq bo'lmaydi kasallarda boshqacha simptomlar bo'lishi mumkin ikkita uch xil kasallik bo'lishi mumkin yoki biz eshitmagan narsalar ham bo'lib qoladida ba'zi yurak qon tomir sistema keyslarida shunda ikkilanmaslik kerak ya'ni shunday hayol tug'ilib qoladi man demak first aid bo'yicha hamma sistemani birinchi tugatib olsam manda umumiy tasavvur paydo bo'ladi keyin bemalol yuoyecsa ham oson tushunib ketsam kerak demak oldin man tugatib olishim kerak deydida bola birinchi kardiovyar endokrinda gastroentenolog hamma hammasini ketma ket o'qib ketaveradi va bu bilimlarni mana bu keys bilan mustahkamlamagandan keyin o'z o'zidan esdan chiqish chalkashish bo'ladi va uh, yana qaytib oxiri ikkinchi повtоreniyada endi kardiovaskularni o'qib turib yuor keslarni yechadigan bo'lsa yana kardiovaskular sistemani boshqatdan o'qib chiqishga to'g'ri keladi ya'ni birinchi o'qigani xuddiki havoga tushib ketgan bo'ladi shuning uchun birinchi o'qildi mana shunda bilim borligida nazariy qism borligida uni mana bu amaliy yuvort bilan mustahkamlab ketish tavsiya qilinadi bu yo'lda ketsanglar agar birini qo'yib ikkinchisiga ikincisi ikkinchisini qo'yib uchinchisiga o'tib yuor keys ishlamasdan shunchaki o'tib ketilsa bu xuddiki effektsiz ketaveradi xotirada qolayotgan narsalar ham sifatsiz xuddiki umumiy tushuncha qoladida asosiy qismlar <laughs> esdan chiqishni boshlayveradi shunday tarzda mana shu sistemalar <laughs> ketma ket o'qib boriladi <laughs> endi bitta sistemaga kelsak ya'ni misol tariqasida mana kardiovaskular sistemasida qanday bo'ladi birinchi first fte kitobini ochsanglar <laughs> kardiovaskulyar sistemani embriologiyasi berilgan embriologyani biz yuqorida o'qib bo'lganmiz shuning uchun bizga hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi bemalol 1 yo 2 kun sarflab tugatib bo'lamiz chunki biz keyslarni ham ishlab bo'lganmiz undan keyin anatomiyasi keladi kardio vazkukular sistemani fs anatomiyasini ham biz o'qiganmiz chunki yuqorida anatomiya kitobda o'qidik bemalol buni ham tashlab o'tib ketsak bo'ladi biz hatto yuqorida keyslarini ham ko'rib bo'lganmiz buni bunga ortiqcha vaqt sarflamaymiz shuning uchun bizda asosiy qoladigani bu kardioar sistema fiziologiyasi va xususiy patologiyasi Farmakologiyani ham biz xususiy qismini ko'rganmiz umumiy qismini ko'rganmiz umumi xususiy qismini bo'lsa oxirida ko'rib olamiz ya'ni shu yerda aytib o'tishim kerakki uh, farmakologiya mexanizmlarini yaxshi bilib olishimiz kerak uh, farmakologiya bioximiya kabi fanlar uh, esdan chiqib qoladigan fanlar bular xuddiki o'qib oh, tugatamizda yana bir ikki hafta o'tgandan keyin uh, esimizdan chiqib qolaveradi esimizdan chiqib qolaveradi lekin bu biz motivatsiyamizni tushirib yoki xavotirga sabab bo'ladigan narsa emas chunki bu tabiiy holat hammada bo'ladi ya'ni imtihondan oldingi shu bir oylik qaytaradigan payt bor shu paytda hamma o'sha hamma organlar sistemasini farmakologiyasini bioximiyalardi immunologiyalarni ya'ni eng tez esdan chiqib qoladigan fanlarni bir qator kuchli qilib ko'rib olish tavsiya qilinadi ular haqida ham keyingi slaydlarda gaplashib o'tamiz mana shu tarzda bitta organ sistema tugaydi yuword bilan mustahkamlanadi mana shu tarzda har bitta organ sistemasini ketadigan vaqtlarini yozib chiqdik kardiovaar sistemani bemalol yuword bilan o'qib chiqariladi maksimum bir oyda tugatsa bo'ladi undan keyin endokrinologiya 3 hafta gastroentestinologiya 3 va 4 hafta chunki gastroentestinologiyada fiziologiyasi u darajada qiyin emas asosan biz vaqt oladigan bu patologiyasi Patologiyasi ham ko'p ham maydalashib ketgan bo'ladi keyin gematologiya onkologiya mu va neyrologiya mana maksimum 2 oygacha dedik chunki neyrologiya tasavvur uchun ham sal tushunishimiz uchun ham qiyin ya'ni anatomiyasini o'zi qiyinroq buni yaxshiroq tushunib o'tib ketganimizdan keyin bemalol qolgan yani, kasalliklari boshqa narsalarni tushunishimiz mumkin shu tarzda o'qib boriladi va bularni qo'shib chiqqanimizda umumiysi to'qqiz o'n oyni tashkil qiladi ya'ni mana shu holatda bola yuqorida olti oy va pastda o'n oy maksimal sarfladi va o'n olti oy davomida e, first firstbmb patoma yuor barcha barchasini tugatib chiqdi ya'ni step onga nima materiallar bo'lsa hammasini bola o'qib chiqdi lekin bu o'n olti oyda yuqorida aytib o'tganimdek ogar o'zini individual xususiyatlari yuqori bo'lsa o'zi harakatchan bo'lsa intizomli bo'lsa o'n olti oyda o'n oyga tushirish okay? ham mumkin yoki o'n ikki oy bir yilda tugatish ham mumkin agar u orada farmakologiya bioximiya immunologiya kurslariga kirgan bo'lsa u yana ham uni yutug'i oldindan anatomiya embriologiyalarni biladigan bo'lsa yana ham yutug'i bo'ladi buni yanada tushirib sakkiz oygacha olib kelib qo'yish mumkin o'rtacha sakkiz o'n ikki oyda ham topshirsa bo'ladi buni ya'ni bu mana bu duration ya'ni ketadigan vaqt har bir inson uchun individual ya'ni o'zgarishi mumkin o'zini boshqa faktorlari dangasaligiga qarab ham yuqoriga qarab ketib qolishi ham şey mumkin ya'ni kardi sistema ikki oylab uch oylab o'qilishi ham mumkin bo'ladi endi mana shu yerda bir savol tug'iladi endi mana yechi bo'ldi har bitta organlar sistemasini tugatib bo'ldi bola o'qib bo'ldi endi imtihonga tayyorligini qanday bilsa bo'ladi degan savol tug'iladi uni hozir ko'rib chiqamiz ana endi imtihon oldi tayyorgarliklar haqida gaplashib chiqamiz ya'ni barcha imtihonlarda bo'lgani kabi haqiqiy imtihonga kirishdan oldin mok imtihonlari bo'ladi ya'ni o'zini sinab olish uchun xuddi imtihonlariga o'xshagan haqiqiy imtihonga kirishdan oldin ielts imtihonini mo qilib topshiradi va ana shu o'shanga chiqqan ball xuddi imtihonga o'xshagan balga yaqin bo'ladi shunga qarab bemalol o'zini tayyorligini yoki tayyor emasligini bilib olsa bo'ladi ya'ni bu imtihonlarda ham rusumli imtihonda ham xuddi shunday self assessmentlar yoki shu mock imtihonlari bor bular qaysilar desa asosiylari mbm imtihonlari va usa imtihonlari hisoblanadi mbmlar turlari bor 28, 29, 30 va oxirgi chiqqani bu mbm 31 hisoblanadi bularda mana us 1 qayerda bu testlar o'sha Word question bankni sotib olgan bo'lsa o'rtacha 1 yillik obunasi 550-600 dollar sotib olganda ichida to'rt mingga yaqin question bank o'sha step 1 uchun va usa 1 usa 2 ikkita imtihoni ham bo'ladi uni oxirda ishlash kerak mana shu yerda aytib o'taman dastlab avval bular haqida tushuncha berishimdan oldin agar siz imtihon oldi tayyorgarlik bosqichiga kelmagan bo'lsa bola umumiy qilib aytganda bu testlarni umuman hozir ko'rmaslik kerak ochib ham ko'rmaslik kerak rasmlarni ham tomosha qilmaslig kerak sababi ertaga mana shu payti kelganda bu testlarni oldin ko'rib olgan bo'lsa bemalol oldin ko'rgan keysini ishlay oladi va bali yuqori chiqishiga sabab bo'ladi natijada imtihon noto'g'ri taxmin qilinadida imtihonga kirgandan keyin u kutmagan ballar kelib chiqishi mumkin shuning uchun buni oxiridagina qilinadi xolos o'rtacha imtihondan bir oy qolganda qilinsa juda yam yaxshi ish bo'ladi mana ko'rib turibsizlar mma yigirma sakkiz ya'ni mma yigirma sakkiz va yusa birlar xuddi imtihonga yaqin savollar shu darajada kuchida tushadigan savollar bo'ladi birinchi mma yigirma sakkizni ishlaydi va o'rtacha shu oltmish besh yetmish ball olgandan keyin bemalol e, step birda imtihonni kunini belgilab qo'ysa bo'ladi mbm imtihonlari e, o'rtacha tarkibida ikki yuzta savol bo'ladi va to'rtta blok bo'ladi to'rtta blok elliktadan savol qilingan ya'ni har bitta savolga bir yarim minutdan qilib ishlaydi ya'ni bitta blokni bir soatu o'n besh minut qilib ishlaydi ya'ni o'zi taymer qo'yib ishlanadi agar bu mbm testlarini har birini sotib olaman desa o'zini saytiga kirsanglar o'rtacha oltmish dollar bo'ladi mm testlari lekin buni tekin variantlari ham pdf qilingan shakllari ham bor agar bemalol o'zi p ochib olib javoblari yo'g'i ham bor javobi bor ham bor javobi yo'g'ini ochib olib turib vaqtga qo'yib telefonida taymerda bemalol yechib o'zini o'zi oxirida test qilib sinasa bo'ladi lekin bu oltmish besh yetmish foiz natija chiqsa bemalol belgilasa bo'ladi imtihon kunini sababi o'tish ehtimoligi yuqori bo'ladi Uh, keyingi test bu m 29 30, 31 -tarzda uh, bu shu tarzda yetib ketiladi shu yerda aytib o'tishimiz kerakki agar oltmish 70 dan kamroq chiqib qoladigan bo'lsa 50% yoki undan uh, ham kamroq chiqib qoladigan bo'lsa unda nima qilish kerak unda albatta review qilish kerak ya'ni oldin bemalol hammasini tugatib chiqib bo'lgan o'qib ok chiqib bo'lgan endi faqatgina qaytarish kerak kamchiliklarni yopish kerak qayerda o'sha kamchiligi bo'lsa qayerda qiynalayotgan bo'lsa ana shu joylarda o'qib chiqish kerak bunda bizga qaysi materiallar yordam beradi eng birinchi o'rinda bunda ham first aid kitobi ya'ni first aid yigirma uchinchi yildagi varianti berilgan ana shu paytda balkim yigirma to'rtinchi yilga chiqib qoladi yigirma uchinchi yildagi first ma'lumot o'qiladi va oldingi videolarda tanishtirib o'tganimiz melmon notlari mana shu melmon notlari anchagina questionga ya'ni o'sha keysga qanday yondashish kerak to'g'ri javob topish texnikalari nimaga e'tiborliroq bo'lish kerak nimani haligi nima asosiy nima asosiy emas shu narsalarga asosan urg'u berilgan bu anchagina talabani keys yechish qobiliyatini oshirib yuboriladi ya'ni rapid review ya'ni tezdagina ko'rib chiqish повторение qilib chiqishga yordam beradi va mana shu mbm testda ishlagan xato javoblarni ustida ishlash ham anchagina o'stirib yuboradi o'rtacha mana mbm yigirma sakkizda bugun ishladi natijasini oldi va ikki uch kun bemalol buni tahlil qilib xatolarni ustida ishlasa haftada o'sha ikkita mbm testini ko'rsa bo'ladi keyin mm yigirma to'qqizga o'tadi agar yigirma sakkizdan qilgan xatolarini yaxshi tushunib bemalol o'rganib umuman kamchilik qolmasdan yigirma to'qqizga o'tsa endi olgan ellik foiz ballini ellik besh oltmishga chiqarish mumkin shu tarzda yigirma to'qqizda ishlaydi va yigirma to'qqizda oltmish besh yetmish foiz natija olsa belgilasa bo'ladi kunini agar e, bunda ham yaxshiroq natija olmasa yana xuddi shunday takrorlash ketaveradi ya'ni first aidni birinchi ko'radi undan keyin melmandotlarni o'qiydi va mmmni yana o'sha eksplanationlarni tushuntirilganlarini xato javoblarni ustida ishlaydi shu tarzda mbm o'ttiz o'ttiz bir mana free bir yuz yigirma testlari va yangi free bir yuz yigirma testlarini ishlab chiqadi hammasini ishlab chiqqanda oxiri o'sha balli oltmish besh yetmish foizgacha ko'tariladi xatolarni ustida yaxshi ishlasa o'zini ustida yaxshi ishlasa ko'tariladi natijada imtihon kunini bemalol belgilab qo'ysa bo'ladi imtihongacha misol uchun o'n besh kun qoladi yoki yigirma kun qoladi ana shunda o'zini kamchiliklariga e'tibor berishi mumkin misol uchun kimdadir yuqorida ham aytib o'tdim farmakologiya kimdadir mikrobiologiya yana kimdadir bioximiya fanlari oson esdan chiqib ketgan bo'ladi ana shu yerda review oqiladi faqatgina hamma qismigagina qarab o'tirmaydi faqatgina o'sha esdan chiqib qoladigan keysa tushadigan asosiy asosiy joylarga urg'u berib ketadi chunki qolgan joylarini u oldin ham o'qigan uh, biladi bemalol xuddi shunday uh, tarzda mana o'rtacha uh, imtihon oldi tayyorgarlikka maksimal bir oy deb belgiladik bir oyda mana shu testlarni bemalol tugatib olsa bo'ladi va bu yerda disclaymer bor disclaymer ya'ni ogohlantirish mana shu yerda yusa birdan ikki yuz o'ttizdan yuqori natijadan so'ng yoki mdm yigirma sakkiz testlari va new free bir yuz yigirma testlaridan oltmish besh yetmish foiz natijadan so'ng imtihon kuni belgilasangiz bo'ladi agar natija past chiqsa xato javoblar ustida ishlash va rapid reviewni davom ettiring va keyingi mm testlarini ishlang deyilgan ya'ni yuqorida aytib o'tilgan e gaplarimiz ogohlantirib aytilyapti mana shu imtihon oldi tayyorgarliklar hisoblanadi hammasini yechgandan keyin oxiri natijalar oltmish besh yetmish foizga yaxshilanadi va bemalol imtihon kunini belgilab imtihonga kirib chiqsa bo'ladi endi savol mana shu yerda aytib o'tishimiz kerak imtihon step birdan step bir imtihonidan necha ball olsa o'tadi step bir imtihonidan hech qanday ball olsa o'tmaydi chunki bu narsa chiqib ketgan step bir imtihonidan faqatgina o'tdi yoki o'tmadi Ot bo'ladi xolos ya'ni past bo'lsa bu imtihondan o'tdi bo'ladi fail bo'lsa imtihondan yiqildi hisoblanadi ya'ni o'rtacha miqdor bir yuz to'qson olti ball hisoblanadi ya'ni uch yuz balldan bir yuz to'qson olti ball olgan talaba bi, step birdan past bo'lib o'tadi bu o'rtacha oltmish oltmish ikki oltmish besh foizga to'g'ri keladi ya'ni bularni hisob kitobi biz o'ylagandaq oddiy hisob kitob emas ya'ni to'g'ri javoblarni -ca Uh, foizga chiqarib qo'yilmaydi o'zini alohida tushayotgan savolni kuchiga qarab tushayotgan savolni talabalar uni qancha to'g'ri yechyapti qanchasi noto'g'ri yechyapti shularga qarab ye statistika qilib boshqacha çi usulda chiqarib beradi shuni hisobiga talaba step bir imtihondan faqatgina o'tadi yo o'tmaydi degan javobni oladi e hech qanday ball olmaydi ha lekin step ikki imtihonida bo'lsa uch yuz balgacha shkalada ma'lum bir ballar chiqadi o'rtacha ikki yuz ellik 250, olti ikki yuz o'ttiz har xil shunaqa ballarni olishi mumkin bo'ladi Uh, bu videoyimiz uh, imtihonga qanday tayyorgarlik ko'rish kerak qancha vaqt ketadi qanday ketma ketlikda o'qish kerak degan savollarga javob bo'ldi uh, keyingi videolarimizda keyingi kontentlarimizda biz uo uh, imtihoniga til darajasi qanday bo'lishi kerak o'zi til darajasi zarurmi iles darajasi zarurmi yoki okay? keyin o'zi oldingi va'damiz uh, komanda bo'lib o'qigan yaxshimi self study o'zi yakka bo'lib o'qigan yaxshimi komanda bo'lib o'qisa nimalarga ko'proq e'tibor berish kerak mana shuni tajribamizdan chiqib kelib mana shu o'zimizni qilgan xatolarni takrorlamaslik uchun o'zimizni tajribamizni ulashamiz barchaga xayr salomat bo'linglar